Assalomu alaykum. Hurmatli vatandoshlar, akaxonlar, charchamayapsizlarmi? Bardam baquvat. Xo'p, jigarlar, akalarim, xudo xolasi sizlarni ko'rib, bugun Muhammad Ali, Ali Uskan admin akalar Namangan akalar viloyati Norim moshina bozorida hurmatli obunachilar, akalar ko'rsatib qo'yar orqa tomonlardan. Akalar, Jiguli 06-07 lardagilar bazasidaman hurmatli obunachilar. Rasa mana shu gulni to'planib qo'ygan joydagilar, bu yerda hattoki maskuchlarni ham alohida o'zlarini qatorlari bor hurmatli obunachilar. Xudo xolasi akalar, bugun sizlarga Jiguli 06-07 lardagilar, 011-01 lar ham bor akalar. Ana shularda nimalarni, obzorlarni qilib bermoqchiman hurmatli obunachilar. Iloji boricha dehqonlardan doim sizlarga va'da beraman akalar. Xalqni cho'ntagi ko'taradigan arzon narxda bo'lgan dehqonlardan mashinalarni sizga qilib beraman. Faqat sizlardan so'raladigan narsa bitta. Ukilarni albatta paddesh qilinglar hurmatli obunachilar. Like bosinglar jigarlar. Like bosdinglarmi endi kanalga obuna qo'yinglar akalar. Aytayapman, sizlar paddesh qilib, obuna bo'lib, like bosib, podpiska qilsanglar, Liboy viloyatiga borsam akaxonlar ko'rib turibsizlar, Jigulilarni arzonlar dehqonlardan sizga qilib beryapman akalar. Faqat paddeshga ukilardan zo'r qilmayadini qilib berish. Hurmatli obunachilar, videoni boshlab o'rayapman. Albatta, like podpiska bosib qo'ygan bo'lsanglar, eng arzonlarni ko'rsataman hamda puli o'zlar uchun uka cho'tayda 500 puli bo'lsin, 300 puli bo'lsin, nasiyaga mashinamiz olib ketib minaversin, 2-3 oyda qolgan summasini uzib olsin degan akalarni mashinalarni ham sizga qilib beraman. Akaxonlar, boshladik. Norim mashina bozoridan Namangan, Jigulilarni bazasidamiz. Qayerda Jiguli ko'p bo'lsa, ana shu yerda narxi ham arzon bo'ladi. Boshlab yubordik. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sof savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, miyoma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni har taraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Zo'r bozor kanalining qadrli obunachilariga ajoyib taklif bilan murojaat qilaman do'stlar. GM mashinasiga to'lov qilib qo'yib, 6 oy, 1 yil kutib zerikdinglarmi? Endi do'stlar, 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan mikroavtobuslarni olib ketsangiz bo'ladi. Jack M3 hamda M4. M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsangiz bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qoldiraman hurmatli vatandoshlar. Mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferik motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Mo'minlarga murojaat qilinglar, Zo'r bozor kanalidan oldim desalar, chotki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. Hurmatli obunachilar, boshlanishga sizlarga neobichni svetdan akalar, kamyob akalar, kamdan kam olib o'chiradigan svetdan bo'ladi akalar, yashil svetda 87-yil ishlab chiqarilgan 06, 06 avtomashinasi akalar, mana sizlarga Jiguli. Motordan gapiring endi boyaki bizga. Nechchi motor? 3. Akalar, 3 motor, motor hadoy korobkaga javobki, zadniy mo'stiga ham javob deyapsizmi? Zadniy mo'stiga ham javobki, raxsatlari yo'q deyshyapti. Akalar, mashinamizni kraskasi o'zi radnoy kraskasi hurmatli obunachilar, egasi aytib o'tdiki, u yer bu yerga qilgan joyimiz bor deyapsiz kraskani. 30%, 25-30% kraskasi bor. Qayerda mashinasingiz o'zi bu? Shaharniki, shu. Akalar, shu roniki. Akalar, Namangan shahrining avtomashinasi bo'lyapti. Nima aytyapsiz 2008 da? Ha. Akalar, mana salonlari. Ninoning poliklarimiz bor, sinam chixollari ham joy-joyida. Tushunarli, rasodlari yo'qdan aka, salonlari abichni akalar yaxshi holatda, toza. Balon holatlarimiz akalar yangi, anaqaligi diskalarini chiroy qilib yasatib qo'yishgan, tayyorlovga qo'yishgan hamda salonlari. Xo'p akalar, narxini boshda aytib o'tayapman hurmatli obunachilar. Buni metan qo'yganmisiz? Pulti ham bormi? Ey gap yo, bosib qo'ying. Xo'p, gaz benzin yurmasa yana bu? Bak qo'yish kerak ekanda. Akalar, xullas benzin bak qo'yish kerak yoki qanaqa baklashgani samodelni qo'yib olishlar kerak ekan. Pol holatlari yaxshi hurmatli obunachilar, yiliga yarasa metan gaz balonlari bor. Nechtalar? 70 65talimi? 65tali temir metan gaz baloni bor ekan. Xo'p, narxini boshda aytayapman, jigarlar qaringlar, 2500 dedingizmi? 2000 nech puldingiz narxini? 2800 dollar hurmatli obunachilar, mashinamizga bozorda qo'yilgan narxi. Agar realni oluvchi qancha qildi so'ramasa buni? So'ragani bo'ldim bugun. 2200 qilishdi. 2200 ga bermaysiz. Akalar, 2200 dollar o'lishgan ekan akamiz sotmabdi. Variant nasiya? Nasiya. Shtirga faqat. Dehqonchilik mashina.
gapi. Akala, o'zlarining mashinalari, dehqonchilik o'zlarining nomlari dokumentlarga javob qilgan. U vakillar dal shuramiz bundan ham artiqlari chiqadi. Nomeringizni ayting. 93 170 11 12 raqamlarga telefon qilinaveradi. Egasi bormi-ka 231 da? Onalarmi? Necha yillarga buni? 90 yillar. 90. Qayerda mashinasi? Akalar, Namangan shahrida mashinasi ekan, yili 90-yil ishlab chiqarilgan, 07 07 oppoq svetda. Ko'rib ko'rasizlar. Kelasizchi bunda aka? Kraska bo'lgan. Zadni vid kamerani qo'yib qo'yganmisiz? Ha, vidan satrlarda to'k mo'k tamiz. O'ho. Nomingizda shekilli mashina? Yo, militsiya nomida. Tushunali ekan. Qo'l mashinalari. Agar salomdan o'lib o'zi menga keyin sizga bergan xullas, ha? Yaxshi aka, temir beton gazi bor ekan, zapaska balon. Bu benzinga ham yuradimi? Benzin gazga shuno zavod bo'ladi. Akalar, benzin gaz bezatga, aka. Ketaveramiz. Kelasga nima qilishgan buni? Polni qilingan xullas, ha? Akalar, to'tta balon holati, yangi holatda mashinamiz polni asijit holatda. Mana balonlar. Motorchi? Motor 3 motor. 3 motor, xo'p. Motor asosiy. Javobmi? Garantiya beramiz, ha? Yili necha yil mashinani? 90. Akalar, 90-yil dedi mashinamiz yili. Uka javob deyapti motorlariga, gazlar aytib o'tdim, qo'yib qo'yishgan. Korobka hada voy. Tayyorlovkalar bor mashina. Nech pul deyapsiz bu narxini? 2600. Linoning poliksi necha xil, hamma yo'q joyiga. Salon qislaringiz akkuratni holatda. Ikkita kolonkasi ham bor ekan orqada, hurmatli obunachilar. Narxiga kelsak, jigarlar 2600 a? 2600 dollar bozorga qo'yilgan narxi. Nech pul qildi qo'l qisqani? Bermaganiz. 20 qildi. 2000 qildi. 20 millionmi yoki 20 million qildi? 20 million. Gap yo'q akalar. Norinda ko'plari so'mga savdo qilib o'tishadi. Orgich ko'rsinlarga ko'plari so'mga ham aytishadi, hattoki sotilganlar ham daj so'mga sotilganlar ko'p. Bo'ladi. So'raymiz ularni ham. 20 million so'mga bermaysiz. Pulozga berasizmi nasiyaga? Yo, naqdga. Naqdga. Nomeringizni ayting. 99 li 911 6402 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchini savdoz bersin aka. Xo'p, yuramiz. Ko'kidan bor ekan. To'lov. Salom alaykum. Xush ko'ryapsiz buni? Xush ko'rdim. Nechi buni? 73. Qayerda mashinasi? Poytaxt Andijon. Akalar, Andijon viloyatidan kelishdi. Poytaxtdan hurmatli obunachilar, 73 deysa bu 06 03 akalar 03 73-yil ishlab chiqarilgan ekan hurmatli obunachilar. Andijon viloyatidan tashrif buyurishdi. Ko'k svetda. Ko'k shuguli endi bu yer akalar. Ikkinchi egasi. Bu ikkinchida egasi. Gap yo'q. To'tta balon yangi ekan. Kelasiga nima deb qo'yay aka bunga? Polnimi? Polni rasha. Akalar, polni ustiga polni shef qo'yishgan. Ya'ni asijit qilingan mashina. Ana akalar, kapot ostlari. Motor nechchi? 03 motor. Akalar, motor qilib qo'yishdi, gaz qo'yib qo'yishgan. Bu benzinga ham yuradimi bu? Gapi, benzinga ham yuradi, gazga ham yurar ekan akalar. Mashinamiz polni asijit. O'zingizdan paytirlik-a? Paytirdan. Gapi. Ana salonlari ko'rib ko'rasizlar. Linoninglari bor. Qo'llarida signature qo'llar ekan, mana qilib baxmalga o'xshagan material qoplab qo'yishgan, chiroyli qilishib. Ana salonlari, patoloylari yaxshi. Orqa ochilami? Evet, assalomu alaykum. Evet, Alixon, siz bunga gapchiyapsizmi? Evet. Yuk tashima edi, Pokiza. Aha. Otamdan olib yuraman bunda. Gap yo'q, dehqonchilik aka sizga? Dehqonchilik. Aha. Akalar, zapaska balon bor deysiz, aslan birgalikda. Nechtalik aka bu? 80-talik. 80-talik temirdan gaz baloni. 80-talik, patoloz. Yaxshi, pollari akalar yiligi. Yarashi, ko'rib ko'rasizlar. Xo'p, benzin bak qani, baklashga qo'yilganmi bu samodelni? Benzin bak uyda qo'yib qo'yaman. Uyda, ullas yuradi. Akalar, kelishib qolsa benzin baklarni ura berishadi. Bosib qo'yib qo'yaman. Motor deganman deyapti, hado ko'ribki ham yaxshimi? Javobmi? Javob. Nechi pul deyapsiz, boy aka buni? 1500, kamini qilib berasiz. Akalar, 1500 dollar qo'shib, ana shundan kamini qilib berishyapti. Nechi pul qilib boyga bermaganingiz? So'rab turishdi, nasiga berasiz pulozga? Hozirgi vaqtda sizga gaplashasiz. Cho'ndagida bir aka bo'lsin. Bir 500 ming puli bo'lsa, 2-3 oy yuborishga berasizmi? 300-200 demadim, 500 ming bo'y aka. Siz ham o'ylagan holatda. Beraveramiz, 500 puli borga. Akalar, gaplashaveramiz aka, mana sizlarga Andijonli akamiz akalar mashinasi 03 da sumkasini qo'yib qo'ydim. Nomeringizni aytib qo'ying. 91 li 618 38 75 li raqamlarga telefon qilinglar. Oldini bitta olib bering, mashinangizni ko'rsatib qo'ying. Akalar, ana shu gap 500 pul borga hurmatli obunachilar 2-3 oyga variant qilib berishyapti. Ana sizlarga 03.
ko'rib qo'yasizlar. Oldini bitta olib qo'yasin. Bo'ldi, gap yo'q. Davom etamiz. Charchamang. Sab sarg'idan bor ekan. Assalomu alaykum. Amak, charchamayapsizmi? YouTube'ga qo'ysam aylin buni ma'lumotini. Shart emas. Narxi bilib ketsam-chi mashinangiz? Shart emas. Hop, narxini-chi o'zim uchun. Telefon nomeringizni olmayman. Narx qanchagina o'z mashinangiz? Berib aytdim. Qancha? Berib qo'yasiz. Hadi yani. Ya böyle de ben söyle. Ya yeni ne çöz mü aşınan yeli? 81. Narx koyuyor musun bunu? Narx. Narx koyuyor musun? Moşun ki narx. Akeler. Yarın kokos ettim diye doğru sakin. Şey basın şu bana bakar. Koş bu kadar yanına yettin ha. Selamun aleyküm. Ne çekeş verir ama şunu? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bu ama yarın kokos ettim diye yaptım. Medyanı mı? $2,500 deyip. Yaşa gel, hop telefon. Akeler, kurulaz. Maşina bazarı devam etti yapız. 07'de telefon numarını koyduk. Akelerdekin oluyor yapız. Hürmetli abone açılar. Ne için bunu yıl ake? 99. yılda işlep çıkarılırken iken 07'de. Kol ne kıp koyduk sizler? Tutta balon yangi. Kol ne yapsın işte tutta balon yangi. Hadi o karabke cevap diyeceğiz. Ancağın maşinası gene bu. O iş değil mi? Akele özler şarık onlar kadar anlıca oluyordu maşinası. Dehkançılığın bu eke bu? Neçi motor? 0-3-0-7 Akele bana. Buy, çekin. Görüp kurasılar. Gaz koyup koyu yine gazlar. Propan masa eke bu? Metan hem? Akele. Metan koyup koyuştu. O yolda caz akumulatörleri kolatı yenge kolatı. Maşinamız akele polniyası çıkılınca tuttu balon kolatları yenge kolatı. Yaşı dehkançılığı eke hürmetli abunası. Tayin öfkeleri bor. Salonları, linonim, sinir çıxul. Həməsi, cay-cayda. Şarxanlı maşına səkə bu? O, peynir magnetofon qoyub qoyamısınlar? Peynir magnetofon. O, orqada, hə? Gəb yox. Az görsəmiz, hə mənə? Neçə tas işləyədi bunu? Gəb yox, tutdu. Əgələ, tutdu qalın ki, qoyub qoyuşdu. Özəyə, məlləkə, musikanı bitis-bitisli işqibazlarımı deyimən də gələr. Pultu var mı, nüməsi var? Yox, kəm qoçulə İlin ne çıkıyız bunun ilini? 99 dakiler. Memin de tem maşına gelin. Hürmetli abunlar maşınamız ile. Yürüp kurasızlar diye konulun. Zepeske balon var, benze baki var. Hem de temirmeten gaz balon var. Üstel yeken ha ki? Polları. Polları hem yakışı olat da gelin. Yakışı olat da maşına zor bu gelin. Şunarlı ki. Bezin ne bir adı bu? Udar yok ha, udar yok. Strash nikaltak yok. Bezin ne bir adı keler maşınamız. Anasıyla ki tayyör olat da. Ne çıkı bulduğumuz yani daki bunu? 3000 kamını kılıp veriş yaptı. Kımmat sıramı yaptın bozsa sorup duruştu mu? Ha. Kaça kaldı? 2,5 soru açtı. İçe var ya lan diye tuttu benim adım. Nasiye'ye sağdası yok. Yok yok. Hakikaten 2005 soru açtı. Hem de Nasiye'ye ülke sağlık kılıyla ilişkinken egeleri unamaptı. Fakat nakit pulge Nasiye'si yok. Numarınızı da etmeyin. 90'lı. 90'lı. 383. 383. 5505. 5505 he. Çarşın yani ki sağdası bir soru. O bakiler soruyemiz egelerden. İçinde egesi borlardan. Bardo uyusundan bor. Lekin içinde hafız egesi yok. O içinde yasım olsunlardan masum var ki maşını. Selamu aleyküm. Anak çarçalarsınız mı? Maşınıyız YouTube'ya koşup getiriyor malumatını. Şartmaz. Narka mülüp geçsem ki? Telefon numarınızı alayım mı? Narka kaç yüz maşınıyızı? Etmezsin mi? Kapırmezsin mi? Yaşı çarçalar. Gelir anakimiz kapırmanın narkını yemeye etmedi. Hoop. Yaşı çarçalar. Doğum yeterimiz indi. İgeleri borları da. İgası yok mu ki? Bunu mu? Bunu mu? Koşup et oraya alayım bunu. Çıkar oraya ha, çıkar oraya. Narkan bulup gitsem ki, bakayım koşmasayız. İki mi? Yeni ne çeke? Akeler, 79 için narkı $2,000. Malumat doğru da bulup koyarsan, telefon numarı koşmasayım. Kaçsı biri? Sizden mi? Ne çeke bu neyle? 2008 akeler. Hayırlı maşınası bu? 3002. Akeler, 3002'den geliştik. 2008 için işlep çıkardı yine gen. Maillerde, manarı borarken de buna... Rekh topkaları var ki, balon horotları yenge. Açık mı bu? Hani, balonlarımız ekiler. Yaşı horot da, tayir öfkeleri var. Salonları, polini görüp uğraşlar ekiler. Linonimleri kılınmagan poliklerimiz var. Hani, yaşı akuratni horot da. Orkası açılayın bunu. Aç vereyim, bu ayakı açılsa. Şuna açıp taşıyın ya ki bir kursatıp böyle abunlaşlar ki. Bunun çöktürgen eki az maşinanı. Ha şimdi. Hasa ettirilgen eki. Hürmetli abunlaşlar.
kutib pasaytirilganlaridan. Benzinga ham yurar ekan bu. Gazi ham bor. Motorlarga javobmi? Nechi? Nechi? Mana akalar. Injektor motor. Injektor motor hurmatli obunachi, mana akkumulyatorlari ham holati yaxshi holatda. Nechi pul deyapsiz aka buni? Naqd pul bo'lsa 3200. Akalar, shtiri bo'lsa kam bo'lmi shundan ham? Yo'q. Bo'lishimi? Ha, radnoy. Akalar, 3200 dollar naqd pulga berib yuborishar ekan, radnoy mashinalar kraskasi yo'q, petnoy yer berib kraskasi bor aka. Ha. Yaxshi. Variantga bermaysizmi pulingizni? Yo'q. Yaxshi, nomerni aytib bering. 94. 94lik. 908. 7177. 7177. Charchaga savdo o'zgarsa. Akalar, buni sun so'ramoqchilar, afsuski egasi yo'q. Qaychimizda bo'lib qolsa so'raymiz. Qizilni olib ketaveraymi egasi bo'lsa? Salom alaykum. Sizlardan emas mashina? Bu aka sizdanmi bu ham? Narximni aytib qo'ying, bilib ketay undagi. 50chi? Akalar, 79 ma'lumot turini bilib qo'yasizlar, 2100 dollar egasi. Telefon nomerini qo'ymasam, agar sizlar uchun narxini bilib ketyapman. Yaxshi, aytganlar, lekin aytadi narxini. Qizlardan borgan. Salom alaykum. Bu aka sizdanmi bu? Sizdan mashina? Qo'shib ketaveraymi YouTube'ga? Nechi yil? Endi 3 yil. O'chirib tursang mayli, aka. Musiqa mumkin emas YouTube'ga. Akalar, 74, nechi mashina o'zi? 03. Hop, 03. 73 yil. Akalar, 73 yilda ishlab chiqarilgan 03 avtomashinamiz. Rasodlari yo'q bu aka buni, motor xadoviy korrupsiyadan. Javob. Javob, ha? Akalar, javob, rasodlari yo'q. Oldi ochiqmi? Qanaqa edi? Old tomonda ko'rinishlari 03. Qo'shib ketyapsiz akalar, bardovi svetda. Motorchi buni bu aka? Motor. Qanaqa motor ko'rinishlari? Ko'rib qolasizlar, gaz sonovga qilib qo'yishgan ekan. 03 motor hurmatli obunachi, balonlarimiz ham yangi holatda, ko'rib qolasizlar. Qayerda mashinasi aka bu? Namangan shahri. Namangan shahrining mashinasi. Linoleum poliklari bor, salonlari akalar, ana holatlari yaxshi holatda, ko'rib qolasizlar. Tushunali. Rasodlar yo'q deyapti. Benzin yuradimi bu? Benzin, gaz yuradi. Benzin ham gaz ham yuradi. Benzin, gaz, bezatgaz. Ochib bo'lsa bitta ko'rsatib qo'yamiz. Akalar, mana nimalari gaz tarafda mashinamizni hol holatlari ko'rinishlari. Benzin bor, bor. Tushunali. Nech pul deyapsiz aka mashinaning narxini? Nech pul? Akalar, narxiga kelsak 1300 dollar narx qo'yishibdi, ana shundan kamini qilib berishadi. Xo'p, so'ramasa qancha qilib bermaysiz bu aka buni? Endi keldi. Endi keldi, so'ragani yo'q. Nashaga bermaysiz pulingizga? Yo'q. Naqd pulga faqat-a. Nomerni aytib qo'ying. 93. 93lik. 639. 639. 0200. 0200, ha? Charchaga savdo o'zgarsin aka. Akalar, davom etyapmiz egalaridan yurib-yurib so'raymiz. Savdo ketyaptim bunga. Assalomu alaykum. Sizdanmi? Amak. Qo'shib ketaveraman buni. Nechi ekan yili? Nechi? 83. 83-yilda ishlab chiqarilgan ekan. 06 bu. Akalar, 83-yilda ishlab chiqarilgan 06 sizlarga oppoq svetda akalar. Tushunarli. Motorchi qanaqa bundagi? Ochib berasiz. Qayerda mashinasi aka bu? Norindiki. Akalar, Norinning mashinasi ekan, Nissan mashina. Yilini aytib o'tdim. Ko'rinishlari mashinamiz. Motor nechi? 03. 03 motor. Gaz qo'yib qo'yishgan. Menimcha, bunga ustiga polni sepilganmi, sepilmaganmi? Sepilmagan. Sepilmagan. O'zinikiga-da, o'ziniki. Bu yerda qilingan javob bor lekin kraska. Balon xotlariga yangi holatda tayyorlovkalar qilib qo'yishgan ekan mashinaga. Hattoki shunkasi ham bor shekilli buni. Shunkalargacha bor, ha? Barla qo'yib qo'yishdi mashinaga. Linoleum poliklari bor, chexollari bor, joy-joyida magnitofon qo'yilgan. Xullas, olib minishga mana sizlarga akalar tayyor qilib qo'yibdi mashinani. Holatlari yaxshi. Rasxod yo'q bo'lsa bo'ldi endi bu aka buni. Rasxod yo'q, dehqonchilik, ha? Dehqonchilik. Haligi akalar Namangan Norin mashina bozorida ham shu joydagilar bitta ma'lumot aytib ketdi, o'tib ketdi. Ko'plari pashti 70-80% hurmatli obunachi bu yerda dehqon. Ya'ni akalar norini ko'pchiliklari o'zlari olib chiqib sotib, yangilashib oladi. Ya'ni minib-minib yana olib chiqib, yana sotib mashinani shunaqa almashtirishadi akalar. Xo'p, nechi pul deyapsiz aka mashina narxini? 2000 gam bor deyapsiz. Bozorchi qancha qildi so'ramasa? Hali. So'ragani yo'qmi? Yo'q, haliqiga yo'q. Pulingizni berasizmi Namanganga? Boshqa viloyat aytmayman, Namanganda o'ziga pulingizga. Kelishamiz. Qancha pul borga berasiz? Eng yozida. Ko'p aytaverin, faqat ozroq achiz, olib ketib 2-3 oyda uzib yuborishga. 1000 bo'lsa berib yuboraman. 1000, 500 ni yaxshimi?
Namanganga deyapman boyaki, boshqa viloyatga emas. 500 puli borga Namanganga 2-3 borishga beryapsiz. Akalar, $500 puli borga mana sizlarga hurmatli obunachilar 06 80-yilmi? 83-yil ishlab chiqarilgan ekan, egasi aytib o'tyapti uka. Xo'p, egasi 1000 degandi. Akalar, sizlar uchun 500 gaplashib qo'ydim. Faqat Namangan viloyatiga nasiyaga savdosi bor. Qolgan viloyat 1000 puli bor telefon qilsa unda. Bu bo'lsa ham xalq tomoniga qarab yondashamiz, aka. Nomeringizni aytib qo'ying. 97-lik 372 87 87 87 72 72 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Hurmatli obunachilar, mana sizlarga toza dehqondan syomkasi tayyoridan. Charchamay boyga savdo bersin. Assalomu alaykum. Savdo ketmayaptimi boyga bu yerda? Qo'shib qo'yaym degani YouTube'ga buni. Nechchi yil? 80. Akalar 86-yilda ishlab chiqarilgan ekan, mana sizlarga ko'k svetda. Jo ko'k emas, u dark blue deb qo'ysak to'g'ri bo'lsa kerak bular. Yaxshi. Zamonaviy svetdan hurmatli obunachilar, dark blue'sidan. Qayerda mashinasi bor aka bu? Hozirda Norinda. Akalar, hozirda Norinda o'zi asli kirib chiqishi tegi Toshkent edi, buni Toshkent viloyati. Motor nechchi aka buni? 03 motor. Gaz qo'yib qo'yishgan ekan. Javobli motorga bor aka? Akalar, motorlarga javob benzin, gaz, bez atkaz deyishyapti xullas. Balonlarimiz hali yana ancha yurar akalar. Endi kuzov tishi bor ekan bu yerda, hali tekiz olish kerak ekanasiga. Balonni nima? Temir balon. Hozir ko'rsatamiz orqa tomonlarini. Polni akalar mashinani sadon qismi, Linoning poliklari bor. Signature holi egasi o'tirdi, oxiri chaqmadim. Orqa tomondan ko'rsatib qo'yaman. Signature xullari ham joy-joyida. Tushunarli. Endi aytib o'tdim, kuzovda kirasiga qoladigan joylari bor. Bu svet ham o'ziniki bo'lsa kerak, radmi? Umuman sepilmagan-a? Yaxshi. Nechtali? Boyki? 65. 65 ta gaz balon. Uki benzin boki bor, benzinga ham yuramiz deyishyapti. Zapaska bo'lsa endi kelib qolgan bo'lsa, yo'qdan ko'ra bor, diskasi ham bor ekan. Tushunarli. Motorga javob bera, soti yo'q. Nech pul deyapsiz, boyki buni? 1.5 ming. Olib 1000 borishga. 1.5. 1.5 ming kamini qilib berasiz. Qo'lingiz qisqani bo'ldimi mana bugun? Sinomasa. Qancha qildi? 1400 qildi. 1400 ga bermadingizmi? 1.5 bersa beraman. 1.5 ming 86 deyilyapti. Demak, bo'lishini qo'yib qo'yibsa 1.5 ming qilib, akalar 1400 naqdiga bermayapti. Buni bo'lishi qo'yilgan bozorga narxi $1500. Nasiyaga nima deb qo'y? Ulozga. Bilmadim, endi buni nasiya savdo qilmaganmiz, naqdga sotib, naqdga oldim. Ha, yo demoqchiman, qo'yilgan narxingizdan bir bersa, bir qanaqadir bir boshlang'ich pulini 2-3 oy yuzvorsa, dokumentlarini keyin qilib bersangiz mashinaning nomlariga. Kelishaveramizmi bu yog'iga ham? O'zi qarsi bitta bo'zi ham puli bo'lmayapti-ku. Hayvon puli bo'lmayapti. Yaxshi, telefon qilsa xullas kelishib qolishimiz mumkin telefon qilsa. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'ying, bo'yki. 93-li. 261. 57. 50 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Bu joyda qimmat qo'ymang, narx bo'lsin. O'zi $500 beradi, yaxshi o'zingizlar, bu ko'chalarda. Bu joyda puli ham bo'lmayapti deb qo'yadi. Sharchaga aka savdoz bersin. Akalar, dehqondan aka, mana sizlarga naqd puliga narxini aytib o'tdi, 1500 deyishyapti. Telefon qilsanglar, akalar, pulozlarga ham kelishib qolishlar mumkin. Sizlar mas'ul aka mashina? Qo'shib ketaveraymi? Nechchi buning edi? 2000-chi yil. Qayerda mashinasi aka bu? Akalar, 2000-chi yil, svet akalar oppoq rangda. Sizlarga Norin mashina bozoridan ko'rsatib ketyapmiz, mana akalar. Ko'rib qo'yasizlar. Motor nechchi? 03. 03 motor. Mana balon ko'rinishlariga 13 razmerli balonlari holati yaxshi. Kelasiga aspolni yasishmi bu? O'zinikimi? O'zini ku yerda bor. 60 ta oldan. Ha, yerga qilib qo'yishgan ekan xullas akalar. Ichi qo'llari bor, lionlari joy-joyida. Magnetofon, kolonka qo'yib qo'yishgan. Avtomashinamiz akalar 06 tayyorlovkalari bor. Ana. Tushunalik. Hamda orqa tomondan 100 talik shaffof tyurmadan gaz baloni bor. Zapaski balon qo'yishmagan, benzin boklarimiz bor. Benzinga ham yuradi bu. Benzinga yurar ekan akalar, ana sizlarga. Hop, aytib o'tdi akalar, zadnevid kamerasi bor, endi ichkari registrator yo'q bo'lsa kerak bunga. Bor, ishlaydi. Yap akalar, zadnevid kamerasi bor, ichkari registratorlargacha ishlaydi. Nech pul deyapsiz aka buni? 3000. Kam bor. Bermaganingiz bo'ldimi bugun? So'ragani bo'lmadi hali. Akalar, hozir oda kelishdi, hozir so'ragani yo'q. Pul ozgami deb qo'y buni aka. $2600 ga berib yuborasiz. Nasiyaga savdosi bormi?
500 pul borganmi, 400 pul borganmi, 600 pul borganmi, 2-400 borishki. Unaqasi yo'q. Akalar, unaqasiga savdosi yo'q ekan. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik 399 3005 charchamay savdoz bersin aka. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, akalar mana shu yerda sizlar bilan ukalar Muhammad Ali efirni yakunlayapti jigarlar. Albatta, Norin mashina bozoridagilar Namangan shahrida bo'ldi akalar. Xudo xolasa bozorni boshidan to mana shu yergacha keldik. Ozgina dam olamiz akalar, tomoqlarni qo'llab kelgan joyimizdan darsi davom etamiz. Hali akalar 0607 hammasidan bor. Sizlardan so'rab qoladigan narsam bitta akalar, videoga like bosib ukalar poddeshka qilib kanalga obuna olib qo'yinglar. Boshqa narsa kerak emas. Pul so'rayman, boshqa so'rayman. Faqat poddeshka. Sog' bo'lasizlar, xizmatingizdaman. Norin mashina bozoridan maxsus.